Men senlarga nima degandim? Kaltakxo'rlar! Onam keldilar. O'zi bitta bitta chiq tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay u it bola kirga. Ey, bo'llaring tez tez yerlar chopiq qil. Qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sotolamiz. Ket, davay. Davay shunday qilamiz. Ona ishlar qilib o'lik, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bola. Yo, siz avora bilmang, biz ariqqa borib bitta-bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun Tangimni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir mana nima bo'lib tugadi? E, qo'lim chakki bo'ldi. Ha deb aytavermagin, bari bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Hammang uxlab et bo'ldi. E man yotishim kelmayapti. Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa o'ynaymizmi? Onam buni aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq! Yosh